Lukas, kel, kuchliroq otamiz. Nima deysan? Buni ko'rdingmi? Faqat tutib olishga harakat qil. Ko'krak bilan qabul qil. Keyin esa Maslahat beraymi? Barmoqlar mana bunday turishi kerak. To'p irg'itishni Qo'llaring bilaman. juda kichkina. Otish noqulay. Shunchaki to'pni mana bunday ushla. Bilasanmi, men biroz Ha. Voy, balki o'ynarmiz. Yo'q, shart emas. Kel, Men 2-2. Yo'q, umuman xohlamayman. Juda yaxshi. CJ, kichkintoyingning yoniga Men bor. hatto Ot, bo'la qol. O'zi nima qilyapmiz? Voy, sen uni qo'riqla, Biz shunchaki qo'riqla. to'p otayotgandik xolos. O'ynashni xohlamayman. Qani, tayyormisan? Qoidachi? Voy, eshitsangchi, Tayyormisan, xudoyim. Ey. tayyormisan? Jeff! Qara, ular do'stlashib olishdi. Qani qimirla, dugona, o'rganib ol. Balki ustimdan turarsan, a?